DJ Tukan Sosa. Hozir sinaymiz. Birinchi o'yin xalqaro bolalar kuniga bag'ishlangan 100 ta kitob o'qigan bizni rekord darajadagi qizimiz ismimiz nima? Nozanin boni 100 ta kitob o'qigan ekan. Xo'sh, 100 ta kitobdan bitta kitobning ismini ayta olasizmi? Qaysi kitob? Sabon. Labay? Sabon. Sabon degan kitobni o'qigansiz. Shundaymi? Uning ichida nimalar yozilgan? Xo'sh, Zabon ismli kitob. Qanday kitob? U nimadan iborat? She'rmi, asarmi? Kim biladi? Mana yana kitob. Yana bitta kitobxonimiz, bizning super modelimiz. Qanday chiroyli asal ukajonlarimiz bor. Menimcha bu qizcha bugun sizlarga raqs tushib beradi. Qaysi qo'shiq asal? Hinchi qo'shiqmi? Avval raqsingizni ko'raylikmi yoki she'ringizni eshitaylikmi? Bo'pti, she'rimizni eshitamiz. Tug'ilganda men sho'rlikning bag'rim qon. Bir jismimda talashadi ikki jon, jon talashsam tepamda charx urgan ol. Kapalaklar odamlardan mehribon. Oq qushlarim oq yomg'irda charxlar. Saharlarda shudring sharob charxlar. Tanlamayin qabrlarim qattiqlar. Kapalaklar odamlardan mehribon. Gulga qo'nsa qanotlari botmaydi. Ojizlarim birovga tosh otmaydi. Bir kun yashar bir-birlari sotmaydi. Rahmat deymiz. She'rining ma'nosiga kim bordi?
Nima haqida ekan shu? Kapalak. Kapalak. Kapalak haqida 100 ta kitob o'qigan singiljonim, she'r aytib berasizmi? Marhamat, tojikim, o'zbekcha, ruscha mi, til bilgan, el biladi. Sariga ko'm do'im Rahmat, Shumoba, marhamat. O'rningizga egallaymiz. Endi esa yana bitta savol bermoqchi edim. Aziz bolajonlar, marhamat, hincha qizimiz ham o'z joyini egallasin. Xo'sh, bolajonlar, ertalab badan tarbiya qilasizlarmi? Ha! Yo'q-ku. Ha! Qizlar. Ha! Kurashchimiz ham bormi ichimizda? Karatechilarimiz-chi? Hamma zo'r bolalar qaysi sanatoriyaga yig'ilgan? Shifo. Shifo sanatoriyasiga birgalikda aytamizmi? Ha. Eng zo'r bolalar qayerda joylashgan? Shifo. Bular xuddi madhiya kabi shifo haqidagi qo'shiqlari bor ekan, birga kuylaymizmi? Boshladik asalarim. Tarbiyachingizning ismini ayta olasizmi menga? Kechkimi? Kechki kunduzgi ertalabki shunaqami? Hay mayli menga kechkisini aytsin a? Yo'q, kechkiga yaxshisi yo'qmi? Hammasi uxla deydi-da, kechkisi. Hammasi yaxshimi? Eng sevimlisi-chi? Hammasi tarbiyachimizni yomoni bo'lmaydi, shundaymi? Hammalari sizlarni yaxshi ko'rganlar ko'zlaridan bilinib turibdi. Sizlar ham yaxshi ko'rasizlarmi? Opajonlaringizni? Ertalabki xolangiz qaysilari? Eng ko'p she'r o'rgatgan xolangiz qaysisi? Hammalari bilimdoran, shundaymi? Bugun mana shu birinchi uyinga sen nimani tayyorlab kelding? Nimani ko'rsatasan bizlarga? Qo'shiqmi, she'rmi, raqsmi? Raqsimning ismi nima? Hamma raqsga tusha olasanmi? Qanday qo'shiq bo'lishidan qat'iy nazar. Hozir men senga bitta qo'shiq qo'yaman. Qani ko'ramiz iste'dodini. Qanday raqsga tusha olar ekan? O'ynay olasanmi? She'ri kerak emas-a senga yo'lingda. Bir o'zing udalaysanmi? Isming nima edi? Jasmina Bonu hozir bir o'zi bizga xohlagan qo'shiqni qo'yamiz, raqsga tushib beradi. Qani ko'ramiz, qanchalik iqtidorli ekan.
tayyorlandingiz bunga? 3 kun bo'lishi mumkin emas. 3 kunda mana shunday narsani ko'rsata olyapsizlarmi? Kim o'rgatdi? Majnuna. Hüseynova Majnuna shundaymi? Qarsaklar bo'lsa mana shu 3 kunga tayyorlash oson emas. Kamida bir hafta tayyorlash mumkin bunday chiroyli raqsni. Gap bo'lishi mumkin emas. Tilim lol rostini aytsam juda ham zo'r tayyorlagansizlar. Hattoki bizning musiqa maktabida, xoreografiya maktabida ham eng zo'r tayyorlayman desak, kamiga 7 kungacha vaqtimiz ketadi bolalarni tayyorlash uchun. Gap bo'lishi mumkin emas. Asalarim marhamat. O'z o'rningizni egallashingiz mumkin. Bolajonlarimiz, bugun albatta sizlarni mana shunday chiroyli sharoitlaringizni sizlar uchun yaratib berilgan qulaylikni ko'rish uchun bizning hokim bobojonimiz tashrif buyurdilar. Shundaymi? Qani bizni bolajonlarimiz qanday dam olyaptilar? Qanchalik xursand deb albatta ko'rish uchun keldilar. Keling, bugun mana shu albatta bizni hokimimiz sharaflariga va ularga o'z minnatdorchilikni bildirish uchun hozir men sahnaga mana shu shifo sanatori bolajonlarni taklif qilmoqchiman. Marhamat, o'z dil izhorlaringizni aytishingiz mumkin. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, Mehridaryo ustozlar va ishchi xodimlar, shirindan shakar bolajonlar. Bolalar sihatgohida 1-iyun xalqaro bolalarni himoya qilish kuniga bag'ishlangan bugungi tadbirimizga xush kelibsiz. Mana biz orziqib kutgan zamonaviy shinam sihatgohga ham erishdik. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev, hokimimiz Erkinjon Oqbo'tayev Turdimovlarning tashabbusi bilan sihatgohimiz zamonaviy bo'ldi. Bizlarga zamonaviy sharoit muhayyo qilgan ham ota ham ona bo'lgan avvalambor prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev. Sog'liqni saqlash vazirligi Musayev Begzod Anvarovich. Viloyat hokimi Erkinjon Oqbo'tayevich Turdimov. Obizrar Jumaniyozov Davronbek Husaynboyev. Tuman hokimi Sirojiddin Xayrullayevich. Shu sihatgoh bolalari nomidan sizlarga kattadan katta minnatdorchilik bildiramiz. Sizlarga sihat salomatlik tilab qolamiz. Biz bolalarning baxtimizga doimo sog' omon bo'ling. Doimo harakatda bo'lishdan charchamang. Biz barkamol avlodmiz. Dilimizda ko'p orzu. Shu vatanga posbonmiz. Mehrdir oliy tuyg'u. Aziz yurtboshimiz, boshingiz bo'lsin omon. Go'zal sharoitlarni yo'lladingiz biz tomon. Bizga ota bo'ldingiz. Ko'p g'amxo'rlik qildingiz. Onamizdek siz bizga mehr qildingiz baxshida. Biz hech kimdan kam emas, kam bo'lmaymiz hech qachon. Chunki boshimiz uzra yurtboshimizdir omon. Hokimimiz Erkinjon Oqbo'tayevich Turdimov doim biz bilan birga, bizni tabriklash uchun kelar har bir bayramga. Hammamizdan doimo xabar olar homiylar, minnatdormiz ulardan, qilamiz ko'p ta'zimlar. Maktab ham bordur bizlarda, ko'p maktab ham bordur bizlarda, chiroyli zamonaviy ilm olamiz u yerda. Ustozlarimiz suyukli. Hokimimiz sog' bo'lsin, yuzlari yorug' yursin. Shuncha sharoitlarni derlar bizga buyursin. Kiyimlarimiz toza, koshonamiz ozoda. Barchaga biz namuna, doim yuramiz olg'a. Osmon qadar yetdi bugun boshimiz. O'ynab kulib yayrab yeymiz oshimiz. Yaratganga xush kelmas nolishimiz. Sabr ila davonlardan oshaylik. Yurt boshimga qanot bo'lib yashaylik. Ozod diyor ko'chalari sarishdi. Odamlari misli erur farishta. Mehnat qilsang unum bordir xarishta. Beparvolik loqaylikdan kechaylik. Yurt boshimga qanot bo'lib yashaylik. Qadrosladi osmon o'par binolar,
quchog'ida o'sar qancha sinolar. Xudoyimga aytib hamd o'sanolar, vatan uchun hissamizni qo'shaylik, yurt boshimga qanot bo'lib yashaylik. Bilib bilmay fitna qilib yurgan bor. O'zagiga o'zi bolta urgan bor, hayot turib ham xayollar surgan bor. Adashganni to'g'ri yo'lga boshlaylik, yurt boshimga qanot bo'lib yashaylik. Buxoriyda ulug' zotlar suygan yurt, Ulug'bekka ko'kka narvon qo'ygan yurt, el ishqida yurak bag'ri kuygan yurt, shu yurt uchun jonni jonga qo'shaylik, yurt boshimga qanot bo'lib yashaylik. Botmay sira jaholatning domiga, o't qo'ymaylik o'z uyimiz domiga, dog' tushirmay buyuk O'zbek nomiga, ezgi savob yo'llarga shoshaylik, yurt boshimga qanot bo'lib yashaylik. Qur'on o'qib oyatlarni yod aylab, har sohada raqiblarni mod aylab, Islom bobo ruhlarini shod aylab, shu yurt uchun jonimizni to'shaylik, yurt boshimga qanot bo'lib yashaylik. Bolalar ko'zida baxt bor, umid bor. Bolalar ko'zidan islan ziyonini dunyoning sholikka to'ldirsin ular. Bolalarga bering, bering dunyoni. Kulgusi peg'oborum asum go'dak. Qalbida ezgulik bor, ezgu istak. Ko'nglimiz bog'ini yashnatgan chechak. Bolalarga bering, bering dunyoni. Qalbida so'nmasin porloq quyoshi. Vatanni ardoqlar suygan yurt boshi, ko'zidan to'kilmasin bir tomchi yoshi, bolalarga bering, bering dunyoni. Bolali uy bozor deydilar axir, bolalar Tangrining go'zal in'omi, quvonchidan uchib yursin osmonda, bolalarga bering, bering dunyoni. Vatanning buguni ertasimiz biz, shu yurtning vorisi egasimiz biz, ko'ngillarning naqshi dil erkasimiz biz. Bolalarga bering, bering dunyoni, ko'zg'unchoqlarga bering, bering dunyoni. Mehribon yo'q seningdek ko'rkam, rimni alishmasman beda poyinga, bir go'sha suv bo'lsa bir go'sha qirlar, qancha yurtni ko'rdim qancha taqdirlar, qayga borsam suyab boshing tek to'tib, tog'laring ortimdan ergashib yurar, ko'rdim ko'rdim suvlaring eng faranglar, yo xudbinman yo bir sodda kasman men, Parijning eng go'zal restoranlari bitta tandiringa alishmasman men, ko'zdan uyqu qochdi dildan halovat, uch kunda sog'insam nima qilayin, chala qolar bunda hamma sayohat, bildimki bildimki barcha ulug' o'zing, bildimki yaqin shu tuproqda arab ohusida azizroq manga, sen bilan o'tgan kun bayram turib ba'zan sensiz bir on qolsam rahmim keladi, seni bilganlarga qilaman ta'zim, seni bilmaganlarga rahmim keladi. Aziz bolajonlarimiz va bugungi shodiyona kunni ko'rishga kelgan ota-onalar, albatta barcha-barchangizga o'ylaymizki, yaxshi kayfiyat hamroh bo'lmoqda. Shu bilan birga kun-tun mehnat qilib, bugungi bayramni ko'ngildagidek bo'lishi uchun mana shu yerga mehnat qilgan tarbiyachi opalar, ishchi xodimlar, eng mazzali taomlarni pishirayotgan oshpaz xodimlar, barcha-barchangizga tashakkurlarimizni aytamiz. Sababi sizlarning mehnatlaringiz bugun mana shu sahnada namoyon bo'lmoqda. Sizlarning eng shirin taomlaringiz bolajonlarga kuch bermoqda. Biz buraya kelayotganimizga ba'zi bir bolajonlarga savol bergan edik. Bu yerning taomi qanday desak agar, uyimizda ham pishirsa ham bu taomni qilisha olmaydi u yerda deb aytishdi. Eng mazali taom faqat mana shu yerda, eng mehribon opajonlar esa mana shu yerda deb aytishdi. Chunki bu yerning
ismi o'ziga monan. Shifo. Bu shifo degani til bilan ham davolash deganidir. Eng shirin zabon opajonlar, tarbiyachilar mana shu yerda joylashgan barcha-barchangizga tashakkur aytgan holatda keling endi esa barchangizni raqsga chorlagan holatda ko'ngil ochar, ya'niki kayfiyatimizni 100% darajada bo'lishi uchun hozir e'tiboringiz markazda raqqosa qizlar jonimizni chorlab qolamiz. Marhamat. Qansat. Marhamat asal ukajonlarim.
qalb uka jonlarimizga zo'r tayyorlanishgan ha? Maza qilyapsizlarmi? Qaniydi har kun birinchi o'yin bo'lsa? Aslida bu yerga har kun bayrammi? Har kun bayrammi? Qanday bayramlar bo'ladi? Konsertlar qo'yishadimi sizlar uchun har kun? Kim ko'proq faol qatnashadi konsertga? Kim? Bormoramizda zo'r faol qatnashadigan? Siz? Xo'p, bir kishimi. Yana kim zo'r qatnashdi? Siz? Yana kim qatnashadi? Bu tarafdagilar. Necha kishi qatnashadi? Qani ko'raylik qani. 1 2 3 4 5 6 7. Bu tarafdagilar qani? Necha kishi qatnashadi? 3 4 5 6 7 8 9 10 11 kishi qatnashar ekan. Yega boshingiz bu tarafdagilar faollashmoqda. Qarsaklarga ham bu taraf zo'r bo'lyapti. Bu tarafning mazasi yo'q. Menimcha faollashamiz. Tayyormizmi? Endigi raqsimiz eng zo'r va o'rmoch raqs deyshadi. Andijon polkasi e'tiboringiz markazda bo'ladi. Aziz bolajonlarimiz, barchamiz maza qilib raqsga tushamiz. Alo kayfiyat, sizlar bilan bo'lsin. Raqs boshidan oxirigacha qarsaklar bo'lishi esdan chiqmasin asarlarim. Marhamat. Keling bolajonlar, hozir raqqosa o'g'illarimiz tayyorlaguncha 4 kişi bilan bir ajoyib o'yin o'ynaymiz. Ko'ngillilar, marhamat, 2 o'g'il, 2 qiz yonimga kelsin. Yo'q, faqat sizlar emas, sizlar aktiv ko'rdim. Marhamat, boshqa bir bolajonlar chiqsin. Ke yonimga kelsin. Yana kim chiqadi? Ko'ngillilar bormi? O'yin o'ynaymiz. Mag'lub bo'lgan esa yig'lamaydi, shundaymi? Keling yonimizga. Yo'q, siz tengiz keling. Tengiz o'tiring, yana ikkita qizcha. Xo'sh, ikkita qiz. Yo'q, sizlar chiqib o'ldingizlar. Marhamat, yana bitta qiz. Kechiring. Yo'q, 5 ta bo'lib ketdik-ku. Mayli. Turamiz. Keling, bachangizni yuboring. Zo'r bo'lsa zo'r qilamiz o'zi. Qani kelaylikmi? Demak, bolajonlar, ko'rib turganingizdek 6 nafar bolajonlarimiz bor. Shundaymi? Ikkita komandaga bo'linamiz. Demak, siz o'ting bu yoqdan. Ismingiz nima? Umidjon, marhamat, siz bu tarafga o'ting. Siz bu tarafga o'ting. Assalomu sizlarni ajratib qo'yamiz. Mana ko'rib turganingizdek, ikki tomonga uchtadan asaldan, asal shirindan shirin bolajonlarimiz bor. Isming nima jon? Sunnatjon uchun qarsa. Senikchi? Soyijon, senikchi asal? Muhammad Ali uchun ham qarsak bo'lsin. Seniki nima? Ha, ay Umidjon so'radimi? Senikchi? Marjona bo'ldi, meni mitti asal to'y ishtirokchim. Senikchi? Sangina. Sangina bo'ldi. Qanday chiroyli ismlar ha? Xo'sh, jamoamizga nom topamiz. Bu jamoani nima deb atay? Bilimdonlar. Qarsak bo'lmayapti. Bu taraf? Lochi. Qani ko'ramiz lochidek uchib ketamizmi, shundaymi? Demak, bu tarafdagi jamoalarga qo'llaydiganlar qarsaklab turadi. Bu tarafdagilar esa ko'ramiz bugun bilimdonlar yutadimi yoki lochinjonlarim yutadimi. Eng birinchi shartimizni eshitamiz. Xo'sh. Bu komandadan bir kishi chiqadi, bu komandadan bir kishi. Kim chiqadi? Siz va kim? Bo'ldi, jon chiqamiz. Demak, ikkingizga beriladigan shartim shundan iboratki, siz olmalar nomini, siz uy hayvonlar nomini. Uy hayvonlarni bilasizmi, akajon? Faqat yovvoyi hayvon qo'shilmasin. Agar yovvoyi hayvonni aytib qo'ysangiz, siz mag'lubiyatga uchraysiz. To'xtamasdan bittasiz aytasiz. Bordi-yu, a deb qolsangiz, o'ylab qolsangiz, mag'lub bo'lasiz. Tushunarmi? Demak, mevalar va uy hayvonlari nomini. Shartini tushundingmi? Nechaga kirgansan, akajon? 9-ga. Senchi? 10. Demak, o'yinni kimdan boshlaymiz? Kimdan boshlaymiz? Boshlaymiz. Olma. 8. Banan. 9. Ananas. Jo'ja. Kiwi. Shuk.
Apelsin. Apelsin. Küçük. Klas. Vakti geldi. Demek oğlumuz kim oldu? Durran oldu. Nemege ki A dedi mi? Durran oldu mu? O'tamiz, ikkinchi shartimiz yana bitta raqsdan keyin bo'ladi. Demak, Andijon polkani tomosha qilamiz. Asallarim o'tib turasizlar. Hozir ikkinchi shartga raqsdan keyin yana chiqasizlar, xo'pmi? Marhamat. Tayyor bo'lsangiz, Andijon polka mahorat e'tiboringizga. YouTube bu ayam moda şunun. Tamam bu. Tamam bu. Abi kalıp sap. Ruf shahridagi hozir sizlarni bugungi bayram bilan tabriklaydilar. Diqqat bilan quloq solamiz shunday muborakjonlar. Assalomu alaykum, hurmatli bolajonlar, ota-onalar, mehmonlar. Chiqibsizlar bizning siyatgovimizga. Bugun shu bolajonlar bayrami ekan. Shu fursatdan foydalanib, bolajonlarimizga hammasiga siyat salomatlik, xursandchilik. Har vaqt sog' bo'lsin shu bolajonlar, hech qo'y g'amu dardni ko'rmasin. Har yil bir nechta shunaqa yillarni yana o'tkazaveraylik. Hammalaringiz xush kelibsizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bayramlaringiz muborak bo'lsin hammalaringizga. Biz ko'rdik, ko'zimiz qonadi, gapni ochig'i har qanday ota-ona ham
orzuladı farzandlarım bana şiirden talim terbiye veriş. Bu yerde fakat sağlamlaştırış emas. Biz guvohi bo'ldik, talim terbiyaga ham alohida e'tibor katta ekan. Assalomu alaykum do'stoni aziz, mehmononi gironi. Mana imruz ruzi azna o'xshoda shayli sanatoriy va chagonay viloyat mo در همین جا اشتراک کرده ایستاده من اینجا بسیار سالها در سناتوری بچگانه اوهلی و در سناتوری بچگانه شیفا بسیار سالها کار کرده برای سلامتی فرزندان خلق خدمت کردند برابر همین در همین جا برای تعلیم و تربیت دادم به این بچگان من همینجا اشتراک کرده استودم فخری های مهنت من خودی ما در همینجا برای خاتم من عثمان و معلمان معلمانی که طایفه اولی طایفه یکم داشتن بسیاری همین سناتوری مکتبی میانش رو تمام کردگی در مکتب های اولی تعلیم گرفتن در ولایت خدمت کردن حتی در رسپوبلیکا در شفاخانه مرکزی تاشکند دو تا عالمی از همین جا تربیه گرفتگی کار کرده استند در خدمت ملی خصوصی خدمت میگه در تاشکند هم شاگردان ما کار میکنند در ولایت خودم هم بسیار شاگردان هستند که لوازم های بلند رو قریب 40 سال میشن اسمی عمری مانم در همین سناتور گذاشت مویو خورسندم که این سناتور از نو برپا شد برای بازارم برای تربیه تعلیم دادم صحت و سلامتی بچگان رو مستحکم کردن این البته سالهای دراز خدمت میکنم برای همین هم من از نام همه ای در همین جا نشستگان و کارگران این سناتوری منتدوری کلان اظهار می نمایم که در همین جا کار کرده گیارد در همین جا دعوت کرده من همین منتدوری خود را احساس کرده است ساق باشه سلامت باشه همه من همین کارگرای سناتوری و موفقیت های کلان آرزو منده و دقتتون رحمت دوستانه تشکر دویمز باز من اشو شفا سناتوریدن یلده ینگی قرارلارنو آچوش ینگی دن ینگی امکانیتلارن کتوب خالگن خالتا بگونگی بایرام بارچاب و یوتمز بولا جالرگه هر بر خاندان بولا جالرگه مبارک بولسنده الو کیفیت سیزلارن ترکت مسان یخشی کیفیتلار بگونگی بایرام نتقزین دویمز تشکر این گزال و دلبار خوشنگلار سیزلار اوچون ینگ دایدم بارچا باشنگزگی یخشی کیفیت خمروخ بولسنده